Piketi bozursam onu ben bunları üçte çıkardım. Nakliyekası şunu da olanadı. Yapıştırılır. Narkı var. Tekide kodu var. Şuna kadar narkı alıp bana üstüken bak. 12-716. Maşını tortu verildi. Yarımını kesip vereyim. Kodu teriladı. Hamasını ki var. Ben bu reşotkanı bozkendi. Bana namı çıkıp gelip. Piketi bozsuy. Tekide bunu okup çıkarıp verildi. 3000'i tortu koyuluyor ya. Ama narsalayam. Şiştirik kodunu alıp okuydu o sırası. Altıda neç pulundan kegenini ve neç faiz koyuşunu kompüterde uğramız. Neyse bana naliçke verdi. Bir adı kurs tuttu. 5 isim plastik verdi de kurs tuttuğumuzu. Bana bir adı 0 koyandan ki. Kalistogi bitti gibi olsanız ve bir adı bana plus minus 30. Enter'da bir olsaydı bana 30 da bu kalıdız. Misal uçuyor. Yani kurs tuttu. Naliçki şunca bo'lgan, plastik karta buncha bo'lgan. Mana odamlar mana shu konfetni oladi. Hisob bu bilan buni narxi bir xil ekan, aralash hisob berdik. Bu yerda konstruktor atchotov bor, eng kerak ishlatadigan. Zapassi nechtaligini hisoblab, nech pul bor borligini ko'rsatib beradi. Magazin ochayotganda kompyuter qo'yingmi, qanaqa ishlaydi, nech pul bo'ladi, nima bo'lishin sal bo'lsa ham tushuncha hosil qilish maqsadida bu videoni olaman. Assalomu alaykum hammaga, ko'rib turgan xursandman. Bugungi videoda mini market oziq-ovqat do'koni uchun kompyuter sistemasi qanaqa ishlaydi, nech pulga tushadi, qanaqa jihozlari bo'ladi, shular haqida gaplashib, ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ko'pchilik so'rashardi, do'stlarim ham o'sha video chiqqandan keyin ko'pchilik ham so'radi, nech pul qanaqa ishlaydi deb. O'shaning uchun instruktsiya sifatida o'sha har bitta protsessni tushuntirib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qiziq bo'ladigan yerdan oxirigacha ko'rish davom etinglar. Birinchi bo'lib o'sha kompyuter sistemi uchun nima narsalar kerakligi haqida ko'rsatib chiqaman, narxini ham aytib o'taman. Narxi adashishi mumkin, chunki ancha bo'lgan olganimizga esimda ham yo'q. Video chiqayotganda o'sha narxini to'g'rilab videoda qoldirishga harakat qilaman. Hozir o'sha qaysi jihozlar kerakligi va nimaligini ko'rsatib, narxlarini aytib o'tishga harakat qilaman. Hop, kadr orqasidan gapiraman. Birinchi kerak bo'ladigan narsa bu mana shu kompyuter kerak bizga bazamizga. Protsessor, kompyuter, ekran, monitor. Mana bu mana bazam hisoblanadi. Bu yerda hamma molni kirgizaman, atchotlarni ko'raman, xo'p. Sistema uchun kerak bo'ladigan narsa bu mana bu narsa, printer hisoblanadi, X printer. Xo'p, bu yerda narxni chiqaramiz va shtrif kodlar yasaymiz. Bu adashmasam 45 dollar edi. Adashayotgan bo'lsam. Xo'p, bu narsa kirgizadigan narsa, o'sha shtrif kodlarni o'qiydi, tovarlarnikini. Misol uchun oladigan bo'lsak, mana shu skripkamizni shtrif kodi bor. Shunda qilib o'qiydi va kirgizadi. Hop, bu narsa har xil bor, 35 dollarga tushgan adashmasam. Hop, bu yerda shu ikkita narsa asosan, bu bilan bu. Hop, keyin magazinchi ekranimiz. Eng qimmat narsa mana toroz hisoblanadi. Mana bu toroz har xil kodlari bor, anaqalari 650 dollarga tushgan, adashmayotgan bo'lsam. O'sha narsa tortilib, kodi kirgizilib, tortib chek chiqarib beradi. Keyingi narsamiz bu kassani oldida joylashgan, qolgan narsalar ko'radigan bo'lsa, ekran, kompyuterlik ekranimiz, Orbit shtrix kodlarni o'qiydi, urayotganda va chek chiqaradigan printer bu. Faqat o'sha qog'oz chiqarib beradi, nech pul bo'lgani va hokazo. Bu biz qo'shimcha yashik olganmiz, jinjilish. Narsa urayotganda ochiladi, yig'iladi. Bugun keladigan bo'lsa, bu adashmasam 150 dollar edi. Bu 70 dollar yoki 100 dollar adashayotgan bo'lishi. Buni umuman esimda ham yo'q. Jinjilish yashik 75 dollarligini olgandik, buni 100 dollarligi ham bor. Bu yerdan shu 1 2 3 4 ta narsa shu bilan bo'ldi. O'sha post sistema shu narsa malikadan olingan va ichida programmasi bor. Mana Easy Trade degan programmani ishlatamiz. Bunga bu kompyuterga o'rnatish uchun 150 dollar va ichkaridagi kompyuterimizga o'rnatilganligi ikkinchisi bo'lgani uchun 100 dollar qilingan. Masalan, 3 ta 4 ta kompyuter yuklansa arzonlashib ketaveradi 75 50 dollar. Umumiy hisobda adashmasam
1650 dolar ketgan mana shu sistemaga kompyuter hisoblanmagan. Bundan tashqari o'sha Malikadan olganimizdan keyin o'zimiz alohida ekran olganmiz. Har xil olishinglar mumkin. Adashmasam biz 250 dollarga ham avtoch olganmiz va protsessor sotib olganmiz MediaParkdan. Bu ham 500 dollarga aylangan. 500-550 dolar va klaviatura bu mishkalay nimaydi shu narsalar olinadi. Umumiy hisobda bularga 800 dollar ketgan shu kompyuter monitori, mana mayda chudas. Yana qo'shadigan bo'lsak, adashmasam 2000 dollar mana shu sistemani to'liq komplekt qilish uchun bu yerda baza va bu yerda bizda kassamiz bor, o'sha ishlash uchun kassirlar o'sha savdo qilish uchun qo'yilgan. 2000 dollar ketgan. Endi hammasiga qisqacha to'xtalib, ishlash prinsipini aytib o'tishga harakat qilaman. Birinchi bo'lib mana shu printerdan boshlaymiz, X printer. Bunga ikki xil o'zi ko'p qog'ozlari bor, o'zi tushadigan ko'p maqsadda ishlatiladi. O'sha ikkitasini va asosiy ishlatilgan ikkitasi o'shani tushuntirib o'taman. Birinchisi naklikadan boshlaymiz. Sovchi mana mana naklikasi bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz, 40 adashdim bu tarozik. Birinchisi mana mana naklikasi bor, 40-30 printerniki. Bu mashinaning ichiga solinadi, hozir ichida turibdi. Buni ochilishi ham oddiy, mana shu tepasi ochiladi va mana bu kiyig ziradi va shu bilan qo'yiladi. Yopiladi. O'zi mana chiqadi. Bu narsa nimaga kerak? Bu shtrix kod yo'q tovarlar uchun kerak. O'zimiz shtrix kod yasaymiz va unga yopishtiramiz. Misol uchun bodroq bor, odam o'zi olib keladi yoki pishiruvlar olib kelishadi. Ular shtrix kodi bo'lmaydi, damashni narsalar. O'shalarga biz o'zimiz narsa shtrix kod yasab, yopishtirib, shunaqa sotamiz. Misol ko'rsataman, tushunarliroq bo'lish uchun. Hop, misol uchun narsalar olib keldim. Birinchisi mana misol bodroq olib keberildi. Bizga 10 30 ta olib kelindi. Endi shtrix kod yo'q chiqadi. Nima qilamiz? Shtrix kod yasaymiz. Birinchi bo'lib o'zi o'sha programmani ichiga kirilganda programma haqida ham oxirida qisqacha gapirib o'taman, yaqinroq ko'rsatib ekranni anaqasin. Hop. Programmaga kirganimizda o'zi yasaladi, o'z nom berasiz, misol olasiz, kukuruz deb yozasiz, olasiz, bodroq o'zingizga qulay eslab qolish uchun o'sha yozganingizdan keyin shtrix kod yasaladi programma ichida. Men buni oldin tayyor qilib bo'lganman. Ba'zanda bor. Bodroq zarinniy kukuruzi deb yozgan. O'shanda misol uchun 19 ta kirgizgan bo'lsam, shtrix kod yasayman ichida va pechatga beraman. Razmer 40-30 formatini tanlayman pechatda. Va shundan misol uchun 3 ta beraman. Pechatni bosursam mana bu narsa 3 ta chiqadi demang. Bundoq qilib kesiladi o'zi mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar agar. Mana. 40-30 jarimli kukuruzi bodro teskari o'qitdim. Shunaqa bo'ladi. Buni xuddi naklikasi shunday olinadi. Mana shunday olinadi va bunga shunday ustiga mana yopishtiriladi. Va o'sha kassada ham yo'q sotilayotganda mana shu shtrix kodini o'qiydi, barkodi. Barkodi o'qiydi. Mana shtrix kod orqali o'qib sotiladi. Misol 20 ta kirgizgan bo'lsa, bitta urib-urib sotilib chiqib ketadi. Bu bitta misol, ikkinchi misol mana bunaqa konteynerda keladi pishiruvlar. Ularni ham ustida yozug'i bo'ladi, lekin hech qanaqa shtrix kodi bo'lmaydi. Bir xil sexlar, zavodlar shtrix kod bilan olib keladi, lekin ko'pchilik damashni pishiradiganlarda bo'lmaydi. Bularga ham chiqarib, misol uchun chiqarib, mana shunaqa shtrix kodimdan chiqariladi va olib o'sha yopishtiriladi. Tepasiga ham biz asosan pishiruvni tegiga yopishtiramiz, chunki olayotganda mehmonga olayotgan bo'lishi mumkin. Uch ko'rinmasin puli, xijolat bo'lmasin, olib tashlansa buni olish qiyinroq, lekin o'shaning ichiga tegib yopishtiriladi. Yoki bo'lmasam mana shu joyi ko'rinsa faqat shtrix kodini kesib olamiz deb biz narxi anaqalarini ko'rsatmaymiz. Mana shtrix kod orqali o'qib kompyuterda o'z narxi chiqib keladi.
Uşanda narxi ham ishlamas, ko'rinmaydi, tegida ham chiqadi ko'rinmaydi, juda qulay. Bu ikkinchi misol bo'lganimizda yana shunaqa narsalar bor, misol uchun mana simyo degan shotka. Buni ichida 12 ta 5 simdan donasi to'g'ri keladi, donalab olishadi ko'pincha. Hech qanaqa shtrix kod yo'q, anaqasi yo'q. Mana bitta shtrix kod yasaymiz, mana bu yasab qo'yganman. Mana ko'rinadigan bo'lsa 5 simdan buni sotayotganda mana shu klient bittasini olsa ichidan, bittasini olganda bizlar paketini olib bitta uramiz yoki 10 ta pochkasini olsa ham o'sha bitta urilgan 5 simni 12 ko'paytiramizda o'sha chiqib 6000 so'm chiqib keladi. 2 ta olsa 5 sim bitta urilsa kompyuterda 2 ga ko'paytira olamiz, bo'ldi shu bilan sotamiz. Va sonamlarga arzon tualetlar ham bor. Tualetni bo'lmagi. Bularda shtrix kod yo'q, elma boshqalarda bor. Bunda shtrix kod yo'q. Biz o'zimiz misol donaga sotamiz, pochkaga ham sotaveramiz, ana shu yasab qo'yganmiz. 1700 simdan sotayotganda ham mana shu misol bittasini olsa, pochkasini olib, pochkada bitta ura olamiz. 2 ta olsa, 2 ga ko'paytirib 3400 mana shunaqa pochka olsa, misol butun blokka olsa, 6 ga ko'paytirib sotaveramiz. Tamam. Bu shtrix kodli narsa shunaqa edi, mashinga kerak. Buni kichkina razmeri ham bor, 20 ga 30, adashmasam, xohlasangiz undan ham kichkinaroq. Biz kichkinada shtrix kodi ham kichkinalashadi, narxi ham, yozuvlari ham kichkinalashadi. O'rtacha işte anaqa bilan razmer bilan ishlaymiz. Ikkinchi ko'rsatadigan narsamiz bu mana bunaqa narsa, tsennikka narx anaqalari qog'ozi. Bu uzunchoqroq bo'ladi, 40 ga 60 mana ishlatilgani. Ko'rinmayaptimi? Hozir buni ustanovka qilib ko'rsatib beraman, nimaga kerakligi va qanaqa chiqarish. Xuddi shunaqa ochilib, mana bu narsani olib tashlaymiz. Va buni qo'yamiz. Qopqani qo'yildi. O'ziga to'g'ri oladi. Ichkari endi tiqilib qoldi. Misol uchun bu narsa o'z nimaga boshida magazin ochishdan oldin har bitta narsaga narx qo'yib chiqilib, unga yopishtiriladi. Misol uchun energetiklarni suradigan joyni ko'rsak, bitta qator 18 plus eng katta 450 ml turadi, yonida 330, keyin 250. O'shani tegiga narxini qo'yib qo'yamiz, 7000, 6000, 5000. Va xuddi shunaqa misol, sug'ishonkalar, kilkalar, hamma sutlar turadigan narxiga tsennik chiqarib qo'yamiz. Buni dizaynni o'zimiz tayyorlaymiz. Bir xillarda shtrix kod kerak emas, shunda narxi turish kerak. Bir xillarda shtrix kod ham kerak bo'lib qoladi. Biz universal ishlatamiz, ham shtrix kod, ham narx, ham yozug'i turadi. Misol uchun hozir sug'ishonka narxlarini ko'ramiz. Bu yerda har xil o'sha dizayni bor, har xil razmerligini yana pechat qotgan nasr ekan to'g'rilanadi. Va misol bitta chiqarib olamiz. Va yana bitta misol uchun go'sht ikkin chiqaramiz. Mana ikkita chiqarganimiz degan bo'lsa bittasi anaqa, bu yerda nimalari bor bizga asosiy kerak? Narxi bor, tagida kodi bor, hozir sal xira chiqardi. Bu kodni kilolik narsalarni tortayotganda kerak bo'ladi bizga tarozda chiqish uchun. Bu yerda shtrix kodi. Misol uchun o'zini shtrix kodi ishlansa, mahsulotni mashina qog'ozni olib, anaqaga ursak bo'ladi printer. Va ustida nima yozilganligi adashib ketmasligi uchun. Misol uchun sug'ishonkalar xili ko'p, bu yerda misol Alekseyevskiy sug'ishonka necha grammligi, necha anaqaligini yozib topib olishadi. Bu narsa surilib ketsa. Shu narsa shu tarzda chiqariladi va buni o'sha joyiga qo'yib qo'yiladi. Keling, misolda ko'rsataman, to'g'ri. Misol uchun mana sug'ishonkalarimiz turibdi hammasi, ko'rayotgan bo'lsanglar. Hammasi nima tigida narxi bor. Karofka, molokoz sug'ishonka 7000. Xuddi shuni narxi o'zgarsa, misol 8000 bo'lib kelsa, agar ertaga
bize onu alıp, o şey fabrikadan alıp narximizga yatırıp koyamız. Bize de hozir Alekseyevskiy izgushyonka çıkarganimizni mana 19 ming so'm. Shunaqa narx olib, mana ustiga nimoq yig'izib qo'yiladi. Ichiga tib qo'ydim, bitta boshqa narx qo'yib qo'yiladi. Va ikkinchi ko'radigan narsamiz nimaga kerak deganimiz, bu misol kolbasalarda. Misol uchun mana bu ko'rayotgan bo'lsak, Shirin Moskovskaya. Shirin Moskovskaya. Bu yerda 3 tarozga o'tib ketamiz, mana kodi mantiqi bor. 12716. Mashina tortib beramiz. Yarmini kesib bering deydi yoki kattasini kesib bering. Tarozni ham shunda tushuntirib ketaveraman. Misol uchun 660 gram ekan. Kodini terish kerak bu yerda birinchi. 12716. Kodi teriladi hammasiniki va mana bu reshotkani bosganda mana nomi chiqib keladi. Shirin Moskovskaya polukapchonnaya 73 ming kilosi. Hozirgi chiqayotgan narxi 48 ming. Hop, mana shu turibdi bizda. Va mana bu yerda pechatni bossak, tagidan bunday qilib chiqarib beradi. Buni yopishtirib, paket ustiga urib beramiz. Shuning uchun mana bu yerdan shtrix kodlar kerak, adashib ketmasin. Mana bu yerda ham ko'radigan bo'lsak, asosan mana shu Team Doctorskaya naklika, Team Doctorskaya belaya, mana shunday narsalarga kerak. Va bunaqa yarim tali narsalar kesilmaydiganligi biz oldindan chiqazib, yopishtirib qo'yamiz narxini tortib. Shu bir ko'pchilik o'sha anaqa ustiga yozib qo'yadi 27 mingni biz naklikasini yopishtirib tayyor qilib qo'yamiz. Xo'p, buni joyiga qo'yib qo'yamiz. Sirlarni ham xuddi shunaqa qilamiz. Master sirlarni orqasiga sarazni yopishtirib qo'yamiz. Hech bir chiqmaydi. Mana mana bu choko kremlarda ham ko'rib turganmiz, narxlarni сразу qo'yib qo'yamiz. Sizlarda ko'rsak bo'ladi, mana chiroyli turadi, сразу adashilmaydi. Kilkalarda ham xuddi shunaqa ustida turadi, narxlari ko'rib qo'ysangiz bo'ladi. Parashoklarni aytib o'tmayman, misol parashoklarni ham o'ziga yopishtirib qo'yamiz biz. Taroz oldiga yuboriladi 11283 teriladi, qarshi tortib beriladi. Shunaqa qilib tortib beriladi hamma narsa. Bizda ikkili yana nima bor? Mana bu shular ovqatlariga hamda naklika chiqarib qo'yamiz ustiga shu kodi ko'rinishi uchun shu printerimizdan yuboriladi, taroz oldiga yuborib kodi terib kirgiziladi. Har xil joyda turadi tortiladigan narsa. Bular ham misol pishiruvlar. Shu kodini tagiga qo'yib qo'yganmiz. Mana shundan ko'rib ketishadi. Tortilishadi. Va yana misol uchun mana bu kapsulalar Ariel ichida ko'p bo'ladi, donaga sotamiz. Buni o'sha shtrix kodi bor. Poisk asosan biz kompyuterda poiskdan topamiz. Ariel all in one pods deb yozib qo'yganmiz. Donaga bo'lib tashlab 26tasini shunaqa qilib sotamiz. Kimdir idishini olaman desa, mana shu hammasini bittasini urib 26 ga ko'paytirib sotamiz. Gubkalar ham xuddi shunaqa. Mana bu gubkalarimiz bor. Donaga sotiladi 1200 so'm. Buni shtrix kodi mana bu yerda ko'rinsa agar mana bu shtrix kodi bor, shu uriladi yoki poiskdan topiladi. Nomi yoziladi akkord deb. Sovunlarni biz pistri poiskga kirgizib qo'yganmiz, o'sha tuxum nonlar turadigan joyda, masalan, yangi yo'lniki, olmosniki va mana bu doniyani. Zarurlar chunki ko'p sotiladi. Yo'qdagi narsalar shu edi. Masalan, suvlidan tegida hammasi narx turadi. Garilla 9000, King 10000, Atom 7.5, Mustang 8.5 va hokazo, hokazo. Assortiment ko'payib qo'ygan o'zi yozgidan ancha-muchamas. Problema naqa. List stoykalar kelgan, ancha o'zgarishlar bo'lgan. Oldingi video yozda olingan. Bu yerda ancha o'zgarishlar bo'lib. Misol mana bu tovuqlarni ham kiloga kirgiziladi, tortib сразу tayyor qilib qo'yiladi. 43 mingni tortib qo'yilgan. Mana bu narsalar ham shtrix kodi yo'zi. Biz o'zimiz yasab bunda qilib qo'yamiz. Bu ham domashniy. Kimdir o'zi tayinladi. Mana bu domashniy somsalarni ustiga yopib qo'yamiz.
Şu tarzda işlenirdi. Kim? Etar göndersemiz bu numaranın bir aparat. Strich kodu okuyduyum. Buna her kılı var. Arzona kımmatı, simsizi, simligi var. Biz simligini okuyamız. Xullas bu işe tavarlan strich kodunu okuyur ve kırgızki yengilleştirir. Misal üçün etediyom bu şey. Bir de tavar geldi. Etiyelim bana bugün flash geliyen kırgızgiyemiz. Flash geldi. Üçten arsa geliyen. Kuradiyom bu şey. Xullas 36'da flash geliyen. Kottasından 29'da ortaçasından ve 6'da başka haline geliyen. O şeyle kırgızgiyemiz geliyen. Kompyuterde bizi ağızda küçüğün türüp getirmemiz. Şu aç flash diye bir razı açılıyor, flash geldi deyip ve ne işte nerse kanakası kıyken adam kolla yazsak böyle de so, flash 30 gram anaka yok ki tezleştiriş için misal tavarlı kod bulsa hamasından bitti bitti yeğe olamız ve uşanı işte kod orkali topup tez kırgızıp taşıyemiz misal tarikası hos kursu tamam misal için ben şu 3'ten arası kıyken arsan sırası takla olamız flash kodtası bitti bitti olamız flash ortaçası ve flash'ı yagın demiksinden kıyken şunu kırgız otkendi şuna olamızı benim amtı strich kodu bu hava tavarı bilseyle bu şu strich kodunu alıp okuydu o sırası altıda neç bulundan kıyken ve neç faiz koyuşunu kompüterü uğramız yani kudu şuna olamızı ikinci tavarı alıp strich kodunu okuyumuz kompüterü kırgızamız 36'da kıyken neç bulundan kıyken ve kudu şuna başka tavarı olamızı strich kodunu uğramız kırgızıp neçte kıyken narkını uğrup faizini koyup kompüterü kırgız koyamız kompüter kırgız gendim, şu narxlar doğru, hamarası doğru, joy kesi, bir xil büsü, qoğaz bilanam, kompüterden bir xil çıksı, bo'ldi, o'tkazildi deb, kırgız varamız bazdagi. Uni, misol, mana bu narsa bizda deb buzilib qolgan, yaqin to'g'irlatdik. Buni anaqasi bor, mashina strich kodi, kodlarini. Bu yerda yozilgan nechta kod bo'lsa, qo'lda kırgızsa bo'ladi, misol uchun 4600 bu yoq urib 4600 8200007 470 deb yozsak, mana shu narsa chiqib keladi. Qo'lda kirg'izotuvdi, shu qo'l ham o'rganib ketuvdi, yoki bo'lmasa yana bitta yo'li, bu xuddi nima deb saqlaysiz qilgan bo'lsangiz, o'shunaqa yozish mumkin. Flash, misol, energy flash chiziqcha energy yagodni mix deb yozsangiz ham chiqib keladi, necha gramligini yozgan bo'lsangiz. Uch xil yo'lda kirg'izsa, strich kod orqali mana shu kodini yozib, yoki yozug'inidan topib kirg'izsa bo'ladi. Bu narsa shunga kerak. Endi ekran kompyuter bu yoqdagi tushunarli nimaga kerakli. Keyingi narsalarni ko'rsatib, tushuntirishga harakat qilaman. Magazinni keyingi narsalarni ko'rsatadigan bo'lsak, programmaga kirib olamiz. Sensorni ishlaydi, aytgancha qo'lda. Ishkada ham ishlatsa bo'ladi, biz qo'lda tezroq bo'lgan uchun ishlatamiz. Programmaga kiribdi. Kassirdan kiramiz, kassir kodi bor. Bizde de klaviyatura var, işletediğimiz Bluetooth'dan bugün Bluetooth'li simsiz bir yakka olsa geliyordu. Şimdi çoğun yani second row job verildi. Bluetooth'dan bugün çoğun second row. Diyo da kuratkenimizde ben bu narsa strich kodlarını okuydu. Misal üçün kassa ve simenleri var, simeni açıladı, kırıp. Diyo da hemen ne işte simenle açıladı. Misal bitti simeni açıladı. Открыть смену қолынады, мені кассир бітті бөш смену ашты, не ішіде ашылыған өзіледі. Ва мамытта регистрация продаж, соту үйуш басылыды, мені бұдан ішчі зонасы. Мені мамы нәрсі бізеге асосан таварланы оқышке ордан береді. Етелік бітті клиент келіп, қамы нәрсі еғді. Сол үшін барни олды, арейу олды, турфи олды. Ва ене чупа-чупса олды. Elik bu kurumları uzakta varmıyor ama işte inerse. Bunlar selen yığdayım da bizi uçmuş ki. Bunu bu şey var. İşte kodu arkayı vurulur. Bitti. Sonra şu bitti. Üçüncüsü. Bitti. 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 Ekranda koyduğumuz hamısı bitti bitti. Koşulup ki vurur. Sol için yine chupa chupsdan 2 ta olgan bo'lsa, bitta chupa chupsi 2 marta turib olamiz. Bu yerdan уже ko'rayotgan bo'lsa, 2 ta bo'lib qoladi. Общий summasini yig'ib beradi 19,5 ming qilib. Va bizga nalichka plastik yoki сложная операция, bu yarim plastik, yarim nalichka bo'lsa, shunaqa to'g'rilaymiz. Bu yerdan misol nechta pul bo'lsa, urib olsak chiqib ketaveradi.
Ma programma keladigan bo'lsa, demak, shu orada tushuntirib ketaveraman tezroq. Bularni o'chib tashlayman. Oddiy narsani chiqazaman. Hop, alyonkani oldim. Hozir alyonkani sotib olib, o'sha sotuvdan chiqarib olaman. Buni mana shtrix kodi bor, hammasini. Alyonkani ham kichkina bo'lsa ham shtrix kodi bilan uraman. Bu yerda alyonka chiqdi 3000 so'm. Aytaylik, mana shu narsani sotib olaman. Nalichka uriladi. Nalichka urilganda mana bu narsani nimaga ishlatishini tushundik. Bu kompyuter nima ishlayotgan tushundik. Mana 3000 so'mga tovar olingan nalichkalik ko'rindi. Endi pechatni bossak, mana bu narsa o'zi avtomatik tarzda ochiladi. I bu yerdan qog'oz chiqarib beraman. Pechatni ochildi, bu yerdan chiqazib berdi. Qog'ozni ko'radigan bo'lsak, o'zimiz dizayn qilganmiz, mikromarket. Masalan, 3000 so'mligi nalichkaligi tovar cheki yozuvlar yozsangiz bo'ladi. Spasibo za pokupku, yoki ana yengilingiz bilan deb, kim kassirligi, vaqtlari hamma narsa yoziladi. Nimaligi ham yoziladi. Alyonka nechtaligi. Bu yerda o'sha ochiladi, kassa pul qo'ygan yoki pul olgan deb ochiladi. Va shu shundan keyingina zakrit deb bosib yopib olamiz. Okey bo'ladi. Xuddi shunaqa boshqa narsada ham, misol uchun mana mana bu patronchik chevriyo 1.5 bo'ladi. Buldik. 2ta o'rilib ketdi. Misol 2ta o'rilib ketganda biz mana bu koristvaga kirib bitta qilib olamiz. Xuddi shunaqa boshqa narsada ham. Misol uchun mana shu shkaladimizdan 3ta 4ta oladigan bo'lsa, hammasini bitta-bitta o'rmaymiz. Mana mana shu yerdan o'zidan ko'paytiramiz. Plusni bossak ko'payaveradi. 3ta 5 6 7 8 9 narxi ham ana xuri. Ko'payib ketaveradi. Сложная операция qilamiz. Mana bu yerda tushuntirish plastik tushunarli. Сложная операцияда ochiladi. Xo'p. Minsa mana minsa uramiz. Mana bu yerda yig'ildi. Nalichka berdi. Bu yerda ko'rsatdi 5 sim qoldi debdi. 5 simini plastik berdi deb ko'rsatamiz. Mana bu yerda 0 qolgandan keyin zakrit chekka bossak o'zi ana qiladi avtomatikki to'g'rilab nalichka guncha plastik guncha hisoblaveradi. Mana bunda ham xuddi shunaqa chiqib keldi. Pechatni bossak xuddi shunaqa bu yerdan chiqarib beradi, bu yer ochiladi. Yoki bo'lmasa zakrit deb bossak qog'oz chiqarmaydi, lekin to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Bu yerni biz o'zimiz ochishimiz mumkin. Xo'p, buni tushuntirdim. Endi ishlayotgan zonada mana bunaqa narsa bor. Chaqmoq, anaqa быстрый дост. Misol uchun bohonkalar ko'p sotiladi. O'shalarni olib, bu yoqqa qirg'izib qo'yganmiz. Eng tuxum shtuchni. Sraz uramiz. Tuxum 10 ta tuxum olinsa, misol 1 2 3 4 5 ko'payapti. Mana tuqulayotgan bo'lsangiz 8 9 10. Misol bohonkani qirg'izib qo'yganmiz. Lepyoshka, patir. Mana bu yoqqa pastga tushirsak bo'ladi. Batareykalar, trubochkalar, shtrix kodiyo, mayda chuda tez ketadigan narsalarni qirg'izib qo'yganmiz. Stakanchik. Stakan одноразовый, спрайт стекло анақали. Ошалан кыргыз қойганбыз. Бу хохлаган иш чыгыссыз болады. Сол заказды йыгып, бул керек эмес, кайтып кеттимчи, аны бутты. Хамасын биттеде өчүрүп алышы бар. Йоки болмасам. Сол үчүн тухум ар кыл нерселер болсо, мен йыгылган битте нерсени кайтарып, лепешке керек эмес десе, ошо нерсе тарыланады. Ва мана бу жерде X-ы басылат. Şimdi uçup biteriz. Yine şuna kadar tıpkı olayım. Misal için tuxum aldı. Utus da aldı. Bu tuxumu utustan üstüge basıp çıkış uzağa böyledi. Tezde buluş için. Kalistogi bittiği basanız. Böyle bir adım yani plus minus var. Plus minus ki 30'ı kırgızanız. 30. Enter de bir asıyı. Yani 30 da bu kalıdı olsun. Yani aşağı kalayım. Misal için yani üstüge basıp plus minus 15'de kısam. Enter bosimi 15 ta bo'ladi. Shu tarzda tezlashadi, anaqa tezroq protsess bo'ladi. Narxini ham ko'rib berish oson bo'ladi. Masalan, 30 tasi nechta bo'ladi, 50 tasi nechta bo'ladi. Bu bizga kerak emas, tuxum o'chib tashlaymiz. Bu yerda bir xil narsalar bo'ladi, poyskdan topish kerak. O'sha narsalar ba'zi mana bu yerda qo'lda yoziladi. Poysk degan joyi bor. Poysk qilinadi, mana bu yerda batareyka misol uchun
uchun batareyka. Batareyka deb yozaman. Har xil narsa chiqdan Sony batareyka bo'lsa, Pambedani kattasi 3 kg deyo. Anaqasi mana shu poisk orqali topib, ustiga 2 marta bosamiz. Mana boshqasi bosib bitdi. Mana shuna. Batareyka. Sony batareyka mana ikki mashina. Ikkita bo'lsa, ikkita qilamiz, sotib olamiz. Hop, shu tarzda bo'ladi. Vazirat bo'lsa, masalan, vazirat kiriladi. Nalichka plastik vazirat bo'lgani uriladi. O'sha tovar qaytib yana bazaga kiradi. Yo'da har xil narsalar bor, ko'pini ishlatmaymiz. Masalan, spisk prodajda kirsangiz, bugun nima sotilganligi ko'rsatiladi mana bu yerda spiskga chiqib. Skidka pozitsiya bor. Lojichek, har xil narsa ishlatmaymiz. Ustanovit skidka bor, masalan, bossangiz butki dostup kerak 10% 5% skidka qilib qo'yib qo'ysiz bo'ladi. Va yana bitta qiziq tomoni aytmoqchi bo'lganim, misol uchun 3 klient kirib qoladi. Siz 3tasiga bir vaqt ochib qo'ysiz bo'ladi bu yerda. 1ta, 2ta, 3ta. Aytaylik, birinchi klientimiz faqat shikoyat qilyapti. Ya'ni shikoyat oldi va Alyonka oldi. O'zbek buni bu yerda yig'ilib turibdi. Hoyana turib tursin, bu narsa turib tursin, yana narsa ko'raman dedi. Va ikkinchi klient kelib qoldi. Men bodroq bilan meniki o'sha kofe dedi. Biz mana turgan o'chirmaymiz, turaveradi. Ikkinchi fukatga kiramiz, ya'ni bo'shdir. Yaqqa o'sha kofe va bodroqimiz bu yerda yig'ilib turadi. Misol uchun birinchi anaqada birinchi klientimiz turibdi, ikkinchisi, ikkinchisi. Uchinchisi kelsa, misol uchinchisini ham kirgiz. Uchinchisiga ham berib turamiz, misol. Faqat barni olib chiqib ketyapti. Bitta barni yuvdik. Ikkita oldirib, misol 6 ming xuri nalich ko'rdik, ishladik, bo'shatib oldik. Xuddi shunaqa 10 tagi 15 tagacha ochib tashlasa bo'ladi hamma klientga. Kalkulyatorda hisoblaganda, misol o'chirib tashlab boshqa yerdan hisoblashingizga to'g'ri kelib, bu hammasi saqlanib bo'lib turadi. Misol uchun hamma vkladkalarni ochib tashladingiz, ko'payib ketdi. 6 tagida. Bularni o'sha o'chirib ham chiqsa bo'ladi, misol ustiga bosib tursak, zakrich vkladkani bossak, o'chadi. Yopilib ketdi, zakrich vkladka, yopilib. Zakrich vkladka, yopilib. Shu tarzda ishlanadi. Xo'sh, asosiy aytmoqchi bo'lganim shu, misol chiqib ketamiz. Bu yerda atchot pakassi bor. Ko'rsatiladi. Nech pul sotilganligi, nalichka, plastik va hokazo. Kelaylik mana bugungini ko'rsataman. Misol uchun, mana ko'rsatdi. Nalichka shuncha bo'lgan, plastik karta buncha bo'lgan mana. Общий anaqani sodan ko'rsatdi 4 million 400 mi 4 million 400 ga yaqin bo'lgan nalichka bu necha bo'lgan. Bu yerda hamma narsani ko'rsatadi, nimalar sotilganligi. Agar ochib ichkarisi hamma narsa ko'rinadi. Bu yerda ko'rinmaydi, ichkaridagi ba'zida bizda necha pul foydaligini ham hisoblab beradi kompyuterda. Uni ham ko'rsataman hozir. Shunaqa misol kassa yopiladi smenasi har 8 soatda yopsa bo'ladi. Bizda 2 ta smena ishlaydi magazinda. So, oladi mana shu smenani zakrit smena qiladi. Zakrit smena qilganda kechatdi bo'lsam-da smenani yopiladi. Smenada kim o'tirgan, nech pul nalich, nech pul plastik bo'lgan, nech pul vazirat bo'lganlar ko'rinadi hammasi. Va biz o'sha kassadagi pulni olib birga bir solishtiramiz bunda. 1.5 million bo'lsa, 1.5 million nalichga chiqishi kerak. 2 million plastik ko'rsa, 2 million nalich ko'rsa, 2 million chiqishi kerak. Shu tarzda solishtirib to'g'ri bo'ladi. Kassadan pul olingan bo'lsa, yana qo'shib hisoblab to'g'rilanadi. Mana shunaqa qilib smen yopiladi. Keyingi odam kelib, yana smenni ochib, ishlab ketaveradi. Shu narsa, bu 4 ta narsani ham tushuntirib berdim deb o'ylayman. Tarozini ham hozir ko'rsataman. Tarozi tortilgan narsalar asosan mana shu kolbasalar, bu yerda pechenyelar tortib, tayyor qilib qo'yganmiz. Oldingi videoda ko'rgan bo'lsangiz. Yana ba'zi tortiladigan narsalar bor, misol pechenyelar olib beriladi. Tarozi mana bu kodga o'tiladi. 10 13 819.
Sonra kırgızılıp. Bunun sene bossu uçurladı. 0-0-2 dedi. 13-8-7. Motoru kurtarıyoruz. Kuryede başkırtan kovramız. 13-8-39 egen. Solç alfa koruz. Yolda et yapıyoruz. 13-8-39. Bir şutkanı basamız. Sonra çıktı alfa koruz. Bir suçnik için tortup, çek çıkazıp. Yolda. Mesela şu alfa koruz tortu. 9.5 min bo'libdi. Chek chiqarib, paketga yopishtirib, u yoqda urganda kompyuterga bazadan misol uchun hozir korobkada 2 kilo turgan bo'lsa, u yoqda keyin yarim kilo sotgan bo'lsa, 1.5 kilo qoldi deb ko'rsatadi. Shu tarzda ashtoralar ishlaydi. Hammasining kodi bor. Bitta minus tomoni, qiynaladigan tomoni odamlar mana shu konfetni oladi. Misol bu bilan buni narxi bir xil ekan, aralashib berdik. Bize kompyuterde o'sha adilni kirgizishimiz kerak. Buni aralashtirib olmasdan buni tortib, keyin buni tortib adilni hammasini kodi har xil 340 349 o'xshatib hammasini kodi har xil ketaveradi. Masalan, qizil bilan qorasini ham. O'zi bazaga bitta qilib kirgizorsa ham bo'ladi. Bir xil narsalarni. Bular lekin narxi har xilroq bize. Kodunu her kılık kırmızıyız. Nesquik Mini, kodu bunları, Mars 2 bunları okuduk. Kalbasa da diyelim şunları, bunları. Okay. Şu tortu da yok, koydum. Gelin programı hakkında kısıkıcı yapıyorum. Sonra bu programı izleyip diyelim, çekeceğimizi. Kırvattı. Bir adı ozu dost bu tortu administrator bu program istilani ki ozun iki. Bir adı rukavaditil manı dostupun tavara vetti ki var ve kasiri ki var. Nema farkı var. Rukavaditil bu narsalan uçur oluydu. İzmineniyeli kırgız oluydu. Vakıp ozu. Bu fakat manda var. Kodli. Kasir bu olan ozu bile tavara vetti kodu. Bu da narsa kırgız oluydu. Lekin uçur olmaydı. İzmineniyeli kıl olmaydı. Rukavadit hamas kısa böyle. Sonra uzun profilimi kırama, kodun teramız. Okey basalımız, bana kırdı. Hop, kassan oldu da fakat maşin arası korunadı. Birinci pradacı, mamın arası ile uç uturadı. Çünkü o kassa, kassan da ustupudan kırgın. Ama anda ise ben skvatski operatsiyi var. Zakup, narsa otu otkanım maşin kıramam. Sol için kırdım. Her gün narsa kesi şöyle kırgızam. Bana bugün bliske ya. Bliske açken mi? Ve tekide ne maksulatla kıyken mi? Kırgızılgen. So, marinelli, baklajan, ikrala kıyken, agurça kıyken, vakı kazı, bliske, soklu kıyken. Şuranı kırgızıp, hamdaki narhları yazılıp, üstüki faiz koyuladı ve ahırdı. Kırgızken bu şey bana, bliske. Narh çıkardı. 1.373.330. Maşin narsa, bliske, bana nakladmayı bulan bir xil çıxış kere yazdı tegide arka yazdı bir xil çıxsa demeyi toru kırgızılgan boladı ve işte toru boladı misal üçün benim flash koradigan bu şey bugünkü ya nakladmayı yaptırdan 3 işten arası 36-29-30'da summasını koradigan bu şey flash 392.488 şimdi nakladmayı koramız 392.488 36-29-30'da şu tarzda kırıladı. Keyin sobiyoda vazirat bor. Vazirat bo'ladigan narsalar ham firmasi kirgiziladi va nimalar vazirat bo'lganini kirgizib qaytarib chiqarib oldi. Перемещение bu склад складдан складга bizda bitta magazin, bitta склад. Bu zanesenie, spisanie. Misol срок o'tgan narsalarga misol olinadi, spisat qilinadi va chiqarib yuboriladi. Zanesenyaga ham xuddi shunaqa misol tekinga narsa kelib qolsa yoki qo'shib qo'yish kerak bo'lsa, bu nimalarni mashinadan kirib qo'shiladi. Realizatsiya qilmaymiz. Inventarizatsiya bu o'sha narxlarni zapaslarni to'g'rilab qo'yish. Peratsenka narxini ustidagi o'zi kelgan narxini o'zgartirib qo'yish. Hop, справочник 3-chi bo'lim kiradigan bo'lsa, nomenklatura bu yerda o'sha hamma bazani ko'rishimiz mumkin. Bu polni bazani o'zim yasab chiqqanman. Hammasini kirgizib, razdelovchi, misol semchki chipsi edi.
Yani Cheers bor, Ermek bor, Grinky bor, Gin bor, vaqopozmas. Gin o'zida shuncha xili bor. Kereshkida mana shuncha xil kereshkisi bor. Martinda mana shuncha Martinni anaqlari, shokoladlari bor. Lays Krustim ko'radigan bo'lsa shunchasi bor. Bu bitta semichka razdeli edi. Mana bu yerda chistish, moyish, stress, ABS, Clean at Home, Comet, Maxkill va hokazoki turi. Shunaqa baza ochib, hammasidan to'playmiz. Jovatin, Zinc, Hals, Orbit, Skittles, Tafita va hokazo. Misol nomidan qidirayotganda ham mashinadan tezroq topsa bo'ladi. Misol uchun Malochka ko'proq keladi. Shunda kiramiz, Dom Milky kirib maşından sırası tork katı turuşum var ama işte torktan 5 dakika geldiğimde kırgız var. Hazır bir adı ki zapas ne işte varlığını kurstadım. Sonra torta tork var iken 2 de hani, vişne stakan var iken işte kurstadım. Ambladan 0'ta 0'ta bu kamaya. Ve bir adı kelişin arkanı kurstadım ve satır işin arka. Yani 6300 gibi geldiler 8000 satırlığa tuttu 26 faiz koyuldu. Bu düşünürüm ama ben dersem tork iken hani, 10.370 so'm kelyapti, 20% qo'yilgan, 12.5 ming sotildi. Shu yerdan ko'rsa ham bo'ladi, kelgan narxi va hokazo. Hop, bu yerda kontragentlar, o'sha anaqalar, hamkorlar, Coca-Cola, Pepsi, mana pokupatel, karta pokupatel, prodavc. Bularni ishlatmaymiz, endi kichkina do'konda uchinchi shartimiz, 2-3 ta bo'lsa kerak bo'ladi. Bu yerda konstruktor atchotov bor, eng kerak ishlatadiganim. Выбрать отчетты болса, курсы. Будто инь куб сотылоткен моллы спискаларын кабирады. Хайсы бір бірінші, хайсы бір екенші, хайсы бір үшінші. Биодам аны мамбы бар, оценка текущих зафары битті болса. Сол, сформировать болса, мені кетті қозы ойлиды. Аны кабирады бізге. Запасы неш тәлігені, қысоплап, неш бұл бол болығыны курсы береді. Полдыңды. Хлебцидан 0-0 қоген. Амбледі 19-та бар екен. Витаминсі бодырақ. Машина-машина қамыз көрсетеді. Ең тегіде көрігін бөлсе. Үші нарқы білен ештен мал барлығын, еш қыл мал барлығын, еш білі мал барлығын көрсетіп. Тоғылдан береді. Бұны көрсетіп отырмайма енді. Так. Бұяды бізді мысал отчет покасседі. Келелі көрсетіп. Чиги сувдана. Кучи кич курум бир болду, бир давом уш, анчун курум ёт. Мисол учун, 4.399 ли сатуу бўпти. Шундан бизга 811 минг соф фойда деб кўрсатди. Буни сабаби, мисол, ўз 4 миллионни кўпайтирадиган бўлса 20 га тўгри-тўгри 850 шунақа атрофида фойда бўлиши керак, ундан ҳам кўпроқ. Bu bizda sigaretlarda 10%, kashalarda 10% bo'lganini hisobiga mana shunaqa kamroq anaqa foyda ko'ra. Ko'pchilik ko'proq yechiboradi foydani. Masalan 100 millionlik bir bo'lsa 20 million mani foydam deb yechiboradi. Unaqa emas, o'zi 19 million 19.2 foyda bo'ladi. Agar 10%dan qo'ysa, bizda sigaretga 10%, kashaga 10% qo'yiladi. Xuddi shunaqa misol boshqa kunda anaqalarni ham ko'rsa bo'ladi, masalan, kechagi ertaga. Bir oylik obrotni ko'rsa bo'ladi, mana misol uchun. 8 dekabrda necha pul bo'lganini ko'rsa bo'ladi. Mahokazo, mahokazo. Mana bu saru bilan bizda vaziyatda bo'lgan tovarni ko'rsatadi, сразу bilish uchun. И kelganda o'sha so'raladi. Bolalardan nima vaziyat bo'ldi, nima sababdan ko'rsatiladi. Shu narsa bu yerda mana buni ochib bo'lmaydi, chunki bu kassa emas. И kassa smenalarni ko'rsa bo'ladi. Kim qaysi payt ochgan, mahokazo. Shu narsa aytmoqchi bo'lganim. Programmada ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shu narsalardan iborat edi. Bitta qo'lda olish qiyin ekan, eshitilda tushunarliroq bo'ldi degan umiddaman. Buni o'zi ichida juda ko'p gaplashsa bo'ladi. Ko'p narsalar bor, o'rgatish kerak etadigan narsalar. Endi jarayonda men asosiysi umumiy tushunchani, nima qanaqa ishlashini qisqaroq tushuntirishga harakat qildim. Uzun bo'lib ketgan bo'lsa uzr so'rayman. Va o'sha kim uchundir o'sha savol magazin ochayotganda kompyuter qo'yingmi, qanaqa ishlaydi, necha pul bo'ladi, nima bo'lishi, sal bo'lsa ham tushuncha hosil qilish maqsadida bu videoni olaman. Foydali va qiziqarli bo'lgan bo'lsa, juda xursandman. Kommentlarda o'sha izoh qoldirib, like bosib, qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar.